Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Akajon, qayerdansiz? Man Qashqadaryo, Shahrisabzdanman. Qashqadaryo, Shahrisabz, ha? Pritsep ma'qul bo'ldimi? Ma'qul, ma'qul. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Obunachilarga qiziq, necha pulga qilib berdim? 10 millionga oldim. Mana, obunachilar bemalol kelib. 10 millionga qilib berdim. Farqoblaringiz o'zingizda bor edi. Tentini bonus qilib berdim, to'g'rimi? Tentini bonus. Videoda ham aytganman. Farkoping bo'lsa, tenti bonus, tent bo'lsa, farkop bonus deb. Ma'qul keldimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Hammasi yaxshi. Tog'a, siz nima deysiz? Ya, нормально, yaxshi pul, 10 millionga mana kelib olinglar. Zo'r. Ko'ngildagidek bo'ldimi? Ko'ngildagidek bo'ldi bizaga. Mana bu yerlarni Rossiya qatnaydi ekanlar. Orqalarini silindrli qilib berdik. Tentlari mashinani ichida, 1,5 ga 2,5, shivilerda yasalgan bir мост i. Mana, Haval mashinasiga 70 region qilib berdik. 1 tonna 600 yaxshi zamoklar bilan, lazer apparatlarda otilgan. Mana, kuzov nomerlar, bemalol muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Adres: Samarqand, Jomboy, katta trassani ustida. Bu yoqdan kelishi Unzot Mazotda o'tgandan katta trassa, bu yoq ko'rsangizda Toshkentga, bu yoqdan kelish Samarqand shahridan, katta trassani ustida. Mana, aka, ma'qulmi? Obunachilarga tavsiya qilasizmi? Zo'r, hammasi. Mayli, akajon, yaxshi kunlarga ishlating. Xo'p, rahmat. Mana, 15 lik Lacetti balonlar, 1,5 ga 2,5. Adres: Samarqand, Jomboy.